İnamarka sorunu abunatçılarımız için dostlar Tina Motors hafta salonu İnamarkalar kekenegen dostlar Pramoy Xitoydan keltirilgen rastamoşke kılılgen Huda olası pülünü çıraylı kılıp geliştirip erişedekelerimiz Birinci hafta maşineden başlasın. Avtomashinamiz Skyway rusumli avtomashina, bitta zaryadkada 400 km yuradi. Qancha bilan to'ladi? Bu maksimal endi o'zimizni uyshar o'tiga qo'yilganda, 12.000-13.000 top rasxod bo'ladi. O, pataloyi 15.000 rasxod qilamiz. 15.000 rasxod maksimal. Tushunarli. 15.000 sarflayotganmiz do'stlar, qolgani o'sha 400 km yuradimi? 400 km yuradi. Yozdi kunida-chi? Yozdi kunida sal baribir konditsioner yo'qiladi, masalan, boshqa torpeda, magnitofonlari yo'qilgan taqdirda bu 50 km minus bo'ladi. Minus bo'ladi. Tushunarli. Oldida kameramiz bor ekan, ushbu avtomashinamizda bu yerda zaryadka qilish funksiyalarimiz uyga 360 gradus sensor datchiklari bor. O, 360 gradusda nazorat sistemasi bor. Tabloda ko'rsatadi. Hattoki balonlarini ham damini ham ko'rsatadi. Bo'ldi. Bu tonirovka urilgan ekan, ruxsatnomasi bormi yo olamizmi? Bor, ruxsatnomasi. Ana do'stlar, ruxsatnomalari ham bor ekan, polnosti ega kojadan ishlangan, teshi-teshikli bo'lganda ham do'stlar, porfirin ildirimida odatda. Xo'p, bu yerlarimiz koja do'stlar. Sizinalarimizni oldiga va orqaga va tepa pastga, ya'ni spenalarimizni legrovka qilish imkoniyati bor ekan. Eng qulay tarafi bor buni. Qishni kunida undan isitish shart emas bu mashinani. Tushunarli. Yo'qib, haydab ketishlari mumkin. Tipa nima desam bo'ladi? Ko'rishlari mumkin do'stlar, Mercedes dizaynida ishlangan salonlar. Endi saloni ham boshqa mashinalarga nisbatan ichlari katta. Juda ham keng. Sideniga o'tirish udobno. Ya'ni mana ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Adashmasam bu 70-80 odamni ham bemalol quchoqlab olaveradi. Yana bu sideni orqasi misol uzoq yo'lga pasatkasini tepa pastga qilsa bo'ladi. Qilsa ham bo'ladi. Tushunarli. 7-chi o'rindig'imiz ham bormi? Yo'q, bu 5 kishilik. 5 kishilik. Panorama kirishamiz oxirigacha. Mali bu boshqa mashinalarga nisbatan katta panoramasi. Tushunarli. Ya'ni buni reklamasini ko'rgan edim, ya'niki tog'li zonaga qo'yib qo'ygan nimasini yulduzlar tomosha qilib o'tirsalar ham bo'laverar ekan do'stlar. Bu yerda cho'ntakchamiz, simsiz zaryadna funksiyamiz ham bor ekan. 6 ta airbagmi bunda? Shunaqa, tushunarli. Xo'p, bo'ldi. Endi qisqacha tez-tezda ma'lumot bersak sizlarga do'stlar, xudo xolasa tak mana xo'p, balonlarimiz holatini ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Yaxshi balonlar urilgan. Yumshoq almashtirish shart emas. Zavodskoy diskada. 18 razmer, orqada sensor datchiklarimiz. Yonlaridan sensor datchiklari bor. Tushunarli. Mana do'stlar, bagaji ham katta. Bagaji ham kattakon. Tushunarli. Buni oyoqda ham ossak bo'laverar ekan-da demak. Bo'ladi. Tushunarli. Shtoralarimiz bu yerda ko'rishlaringiz mumkin, tortib qo'yishimiz mumkin. Liniyasi bor. Opa. Ana do'stlar. Bu yerga yengil narsalar qo'yib qo'ysak bo'laveradi. Bu yerda zaryadnigimiz 2 kilovatlik zaryadchiki bu. Bu qo'shib beriladimi? Bu qo'shib beriladi. Uy sharoitidagi. Uy sharoitida 4.5 soatda to'ldiradi. 0 bo'lsa, endi asadka bilan bo'lsa tezroq to'ladi. Nechtali akkumulyator? Bu 7 kilovatlik. Akkumulyator ana bu 2 kilovatligi. Bu o'zi mashinada yuriydi. Bu kafe misolida, oshxonada ovqatlanish payti zaryadkaga qo'yilsa ham bo'ladi. Bu mashinaning yuzida yuriydi. Bu nasoslari, nasosimiz bu bunisi kleyimiz, ya'ni balonimiz teshilib qolgan bo'lsa. Aka, buni pulida, rangida farq qilmaydi-da, demak? Yo'q, rangi pulida farq qilmaydi. Hammasi bir xil rang narxda ekan do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz ko'rishlaringiz mumkin. Volkswagen ID.4 Pro Cross bu full varianti. Buni narxi 44.500. 44.500. Agar oladiganlar bo'lsa, kelishtirib beramiz. Bu funksiyalari juda ham ko'p Skyway'ga nisbatan. Nisbatan. Hozir moda bo'layotgan ham shu avtomashina. Oddiy funksiyasi misol faradan boshlasak, fara kuschalari 360 gradus
qimirlaydi. Misol past, baland, yon ikki tarafga o'ynaydi. U ham yo'lga harakatlanayotgan payt o'sha qorong'i ko'proq tushadigan joyini yoritib beradi. Ya'niki yana bir narsaki, men tushuncham bo'yicha agar roparadan lopma-lop kelgan bo'lsa shopirga ko'ziga tushmaydi. Sal pastga tushadi, bu o'zi avtomatik regulyovka bo'ladi. Tushunali. Oldida sensorli bunga 360 gradus sensor datchikmi? 360 graduslik kamerasi bor. 360 graduslik kameramiz bor ekan do'stlar. Kurgovoy osha mana ko'rishlaringiz mumkin. Kameramiz 360 gradusda ushbu avtomashinamizda. Xo'p, mana bonus ko'rinishlari do'stlar. Xo'p, bu yerlarimiz koja, shpkalarimiz, bu yerlarimiz nikkel, bu yerlar yonar ekan-da demak-a. Tushunarli. Bu yerda bakovinalarimiz legirovkasi, bagajligimiz ochish mumkin ekan. Tak, bu yerlarimiz oho, Alcantara deydimi, nimadirdi? Xullas tilam kelishmay qoldi, lekin qimmat material ishlatilgan ekan bu yerga. Koja, bu yerda axlajdinalarimiz, sidinalarimiz. Saxlanit sidinalar bor, massaj sidina ham. Funksiyalari mavjud. Yo'q, hozir massaj ham qiladi. Bezprovodnoy zaryadchiklari bor. Naddu funksiyamiz ham bormi? Bor. Naddu funksiyamiz ham bor ekan. Ya'ni ham sovutadi, ham isitadigan funksiyalarimiz bor ekan. Cruise kontroli bor. Bu degani palasada o'zi harakatlanib, misol oldingi mashinaga qarab harakatlanib ketadi. Ya'ni palasani agar o'zimizda palasamiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, ya'ni palasalar yaxshi tizilgan bo'lsa, mayli chizil, yaxshi chizilmagan bo'lsa, sal ko'rinsa, bu o'zi o'shanga qarab harakatlanadi. Ya'ni ishlaydi o'sha. To'liq chizilmagan bo'lsa. Ha, ya'ni tushunarli do'stlar, mana polni ko'rinishlari orqalarimiz bunimiz ham do'stlar, mana ichiga ham kirdik. Ushbu avtomashinamizda bir qancha yangiliklar bor, ko'rishlaringiz mumkin. Konditsioneri o'ta misol 2 minut bo'lgan bo'lsa, o'zingiz to'qatishni boshladim. Xo'p, yana qanaqa qulayliklari bor? Bardachopda muzlatkichi bor. Buni yopib qo'ysangiz ham bo'ladi. Endi banishni, Red Bull, Flash nima qo'ysangiz, konditsionerni nimasi bilan ishlaydi bu? Konditsionerni yoqqan paytingiz sovutib beradi. Yopib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mini xolodilnik ekanda. Xolodilnik endi. Direktorlari ham kuchi dam baland desangiz ham bo'ladi. Mana do'stlar. Keyin ana bu svetodiodlari bor, orqa eshiklarigacha bor. Bu 12 xil rangda bo'ladi. Xohlagan rangingizda qo'ysangiz bo'ladi. Shu qizil, sariq, yashil. Displeydan o'zgartirsak bo'ladi. Keyin shtorka o'chirligi, lyuk panorama oxirgacha, sidinaning oxirigacha. Yarmi emas, oxirigacha. Oxirigacha ochiladi. 2 marta bossak oxirigacha ochilar ekan. Mana o'chilishi ham yarim bo'ladi. Shunarli. Hattoki bu yerlari katta bolalarga o'xshagan narsasi ham bor ekan. Setkalari bor. Tushunarli. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Biz esa davom etishda davom etamiz. Telefonimiz qizib ketgan nisbatan, telefonimiz qizib ketganligi uchun konditsionerni yoqdik. Yana davom etamiz video qilishda. Ana ochildi, bo'ldi. Bu yerlarimiz ham ko'rishlaringiz mumkin. Yumshoq koja desam adashaman-u, lekin yumshoq tushunib bo'lmaydigan bir yumshoq detal ekan. Koja desam koja emas, lekin teridan qilingan bu. Ha, teridan qilingan. Teridan qilingan. Kojalari. Kojalari. Tushunarli. Mana do'stlar, bunday ko'rinishlari ushbu avtomashinamizda gap yo'q. Bagaj sensorga o'chiriladi. Ayoqni o'rnatib, o'zi avtomashina. Zavodskiy o'rnatilgan. Zavodskiy. Bu adashmasam yo'lda ketayotganda zaryad qilayotganimiz. Zaryad qilinadigan bu uyda zaryad qilayotganimiz, ha? Bu 220 uy sharoitida qilinadigan zaryadchiki. Xo'p, bunisi aptechka nimamiz, jiletimiz do'stlar. Jiket. Tushunarli. Mana elektropaket bo'lganda ham bagajliklarimiz. Bu yerda zativit kameramiz bor ekan. Mana do'stlar, faralarni ham ko'rishlaringiz mumkin. O'tta, o'tta. Qulay ishlangan ushbu avtomashinamizda. Xo'p, endi bu avtomashinamizga batafsilroq keladigan bo'lsa, bu mashinani quyoshga qo'yib ketsangiz, ha, o'zini o'zi avtomatik konditsionerlar ishlab o'tiradi. Yo'q, yana qizib ketmaydi salon qismi. Ya'niki, hozir ko'chada qolgan bo'lsa, ushbu avtomashinamiz bir magazinga ketadigan bo'lsak, o'zini o'zi sovutib, sovutib o'tiradi. To'ychi rasod qilmaydi bunda? Ketmaydi salon. Salon qizib ketmaydi. Tomiga datchik bor, panoramasida. Yani bu qancha quyosh nuri ko'p tushib, salon qismi qizib ketadigan payt bo'ladi, obichni o'zingiz kiyimlar bo'lishini.
Bu özünü özü soğutadı. Şunaka funksiyası hem bu. Hı hı, şunaki. Bu nge avtokredit kılıp alsak boladı mı? Bunga avtokredit olsak bo'larkan, oldindan to'lov qana qilib to'lasak bo'ladi. Bank bilan gaplashdimmi? Bank kredit bersa, do'g'ri muammo yo'q, biz do'g'ri taqlab beramiz. Faqat bank hal qiladi kredit. Faqat bank hal qilar ekan do'stlar. Bo'ldi. Orqada ham bir qancha mashinalarimiz bor. Kelinglar orqadan ham bitta bo'lsa, hech bo'lmasa bitta ko'rsatib qo'ying. Yana ham nima bo'ladi? Assorti bo'ladi sizlarga. Xo'p. Promoy o'sha Xitoydan keltirilgan ushbu avtomashinamiz ko'rishlaringiz mumkin. Navbatdagi avtomashinamiz bu adashmasam o'tgan safar ham olib kelgandilar. Yana olib keldilar. Elavida. Volkswagen Elavida avtomashinamiz do'stlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Balonlarimiz holati. Xo'p. 15 düğümlik ushbu avtomashinamizda yumshoq ekan do'stlar. Xudo xolasa zavodskoy diskada. Mana orqadan ko'rinishlari. Mana orqada sensor datchiklarimiz bor ekan ushbu avtomashinamizda. Ha buni narxi qancha? Buni narxi 24000. 24000. Ha misol bundan haliga bozor sistemasida aytadigan bo'lsak, tushiga narxi ham bormi? Iloji bormi? Ana do'stlar, UzDrive'dan kelsalaring sketchasi bor ekan, aloqaga chiqarasizlar. Xolasalaring bunisini olinglar, xolasalaring bunisini. Xullas tanlab olaverasizlar, xudo xolasa. Sketchasi bor. Jab bo'lmasa, bizni ham qo'yib berishaveradi. Gap yo'q, mana. Polni ko'rinishlari do'stlar. Bu yerlarimiz polnisi, ashpkalarimiz plastik, bo'lgandan bu yerimiz material do'stlar. Oyna ko'targichlarimiz mana, rushnoy legrovka qilar ekanmiz. Polnisi salonlarimiz materialni sizinada. 7 bosqichlik avtomat korobka, 5tami 6tami airbagimiz. 5ta. 5ta. Rulga, torpeda 2ta stoyka. Aha. Sizinada. Sizinasida ham bor daje. Tushunarlik. Bo'ldi. Bu ham elektrokarta. Zaryadkada 270 km yuradi. 270 km bitta zaryad bilan. Nech pul bilan to'ladi shunda? Bu ham xuddi shunday 5000 maksimal rasxodi. Bu ham 15000. Bir zapravka qilgan odamlar bo'ldimi? Toshingroq. Mana oddiy qarshilik mijozimiz. Aha. Mashina Elavida bir 15 kun oldin oldi. Aha. So'l mana turibdi u nomer taqilgan. Ha, ona narchekka lozim. Yana bitta elektromobilimizga misol to'lov qilib ketdilar. Ha, ya'ni buni minib ko'rdi, yoqdi. Yoqdilar. Misol sherik o'sha qarindoshmi? Aha. Kimdir haydab ko'rgan ekan, yoqqan ekan. Ha. Kelib yana bitta Elavidaga to'lov qilib ketdilar mana, masalan, nomer taqilgan. Nomer taqilgan. Bo'ldi. Qarshidan mijoz olib ketgan, yana bitta mashinamizni xarid qilgan mashinani zaryadkaga qo'ydik. Bizlar dam olishga ketdilar. Xudo xolasa. Yasinsaga kechqurun yo'lga chiqib ketamiz, zaryadki to'ldigi. Xuddi shunaqa Elavidaga to'lov qilib ketdilar. Tushunarli. Bu 10 ming atrofida to'kiydim. 200 km bo'lsa kerak. Shu. 200 km'dan oldin qarshidan kelganlar, qarshidan bitta zaryadkani to'ldirib, yelkanga, Samarqand yelkanga zaryadchi qo'yilgan. Yelkangacha kelib, yelkandan bitta zaryadka qilib, mana Toshkentgacha yetib keldi. Tushunarli do'stlar. Xo'p, endi sizlarga yana yuk mashinalaridan qiziqqan insonlar bo'lgan bo'lsa, tez-tez ma'lumot berishga harakat qilaman. Ishlarni ko'rsatmaymiz do'stlar, sababi tez-tez o'sha assorti ko'pligini hisobiga sizlarga tez-tez ma'lumot beramiz. Bu avtomashinamiz Euro 5 standartiga mos keladi. Nima uchun deyishlari mumkin do'stlar? Bu avtomashinamiz eng oxirgi model hisoblanadi. Kelinglar yaqinroq tanishamiz ushbu avtomashina bilan. Xo'p, bu yerga juda ham yangilik bo'lgan. Bu nima o'zi? Bu endi asfalt to'shaydigan akalarimiz biladi bu narsa nimaligini. Biz yo'l erta asfalt to'shigan paytlari buni richagni ochib tortsalar issiqlikni kuzovni ichiga beradi. Yo'q, ya'ni tagidan qizdiradi. Asfalt sovib ketmaydi. Issiq asfalt to'shigan. Ana do'stlar. Qizitib o'tiradi. Ana do'stlar. Tushunarlik. Yana do'stlar, motori qanaqa bo'ldi? Motor Cummins motor. Buni shofir akalarimiz yaxshi tushunadi. Cummins motor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Original motordan ekan haligi. Eng haligi kuchli motordan. Tushunarli. Xo'p, yana yangiliklari bormi? Bor, yangiligi. Euro 5 standart, Yevropa standartiga moslashtirib chiqarilgan avtomashina bu. Aha. Ya'ni ana bu kompressor nima bor?
Bu tutunni hidni çıkarmaydı. Yani vozdoqni tozalab beradigan sistemasi. Tushunali. Salonda ham o'zgarishlar bormi? Kondisionerlari bor. Kondisioneri bor. Kontrollari bor. Klimat kontrol, kruz kontrol. Sharoiti bor. Tushunali. Bu avtomashinamiz narxi qancha? 57500 narxi. 57500. Tushunali. Bunga ham 30% to'lab olib ketish imkoniyati bormi? Ya'ni avtokredit qilishdi. Bor. Sivyazga chiqsak to'liq ma'lumot beriladi. Nomer qoldiramiz. Aha. Aloqaga chiqsalar yana to'liq ma'lumot beramiz. Tushunarli. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz ko'r. Avtomashinamiz yaqinda O'zbekistonda kirib keldi. 2 moslik, ya'ni 18 tonna yukni ko'taradi. 18 tonna yukni ko'taradi. O'zi ushbu avtomashinamiz nechta tonna? O'zining vazni 9.5 tonna. Aha. Gruza podyomisida 18 tonna. 2 moslikda. 2 moslik. Tushunarli do'stlar. Xo'p. Bunga ham xuddi shunaqa narsa bor. Xavoni avoga ishni musor tutun chiqarmaydigan sistemasi bor. Yangiliklardan biri do'stlar. Keyin bularni ichi zavodskoy archivkada kiradi. Qani. Opale, yu ana. Zavodskoy archivkada qilingan. Bu nechiga necha endi? Uzunligi 7.5 metr. Eniga? Buni uzunligi 7.5 metr. Aha. Balandligi 2.5 metr. Aha. Eniga ham 2.5 metr. Eniga ham 2.5 metr. Tushunarli, do'stlar. Mana orqa tomonlarini ham ko'rsatsam, sizlarga orqadan ham va yondan ham solish, ya'ni yuk solish imkoniyati bor ekan do'stlar. Ushbu avtomashinamiz orqa moslari yakkabas, ya'ni ikkitalik moslarimiz. Mos to'g'risida ma'lumot bersangiz aka? Moslari usulik qilingan, ya'ni shofir akalarimiz biladi. Oldingi mashinalarda kelmagan ana bu rezinalar, buni shofir akalar misol olgan taqdirda bo'lmasa o'zi qo'yadi. Bu amortizatsiya, ya'ni udarni kuzovga bermaydi. Ya'ni g'ichillash nimalarishni tovush yo'qoladi. Tushunarli. Nimalarimiz usulikni qilingan ekan va bu yerga rezinka qo'yilgan ekan do'stlar, ushbu avtomashinamizga. Bu avtomashinalarimizdan olib kelish imkoniyati bormi yana? Yana xudo xohlasa bu haftaga уже tamojniga kirib keladi, Toshkent tamojniga. Hozir buni ham buni Chakman 53 ming degan markasi bor, Kimoslik u ham. Undan ham kecha 2 mayga 305 dona tamojniga kirib keldi. Tushunarli. Уже dushanba, seshanbalarga tayyor bo'ladi. Sotuvga, misol xarid qiladigan mijozlarimiz bo'lsa, nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsalar yana to'liq ma'lumot beramiz. Aha, tushunarli do'stlar. Uzoq pesi 10 kun ichida shetda bo'lar ekanda, xudo xolasa. Tugajlarimiz. Navbatdagi avtomashinamiz. Tayyor mashinamiz. Aha. To'lov qilib olib ketishlar mumkin. A, buning narxi qancha? Buning narxi 68 ming dollar. 68 ming dollar. Buni tegashdi o'zimi? Bu tegashini o'zi. Pol pritsepligi ham bor. Pol pritsepligi ham bor. Zakazdan olib kelamiz. Zakazga ham olib kelinar ekan. Jozning dediga qarab zakazga keltirib ham beramiz. Tushunarli. Xo'p, buni motorimiz qanaqa motordan? Buni motori Cummins amerikanski motor turibdi. Aha. Buni endi haydagan akalarimiz o'zi yaxshi tushunadi. Qanday tushuntirsam. Mashina buni talabga javob beradi. Ya'ni Yevro standartida ishlab chiqarilgan. Yevro 5 motor. Yevro 5 motorimiz ekan do'stlar. Xo'p, bunda misol orqaga pritseplarimiz ham bormi? Pritsepimiz iyi. Bu hozir zavodskoy metan. Metan gazda bu. Ana do'stlar, zavodskoy 1 millionga to'ladimi? Gazi? Yo'q, 400-500 mingga to'lar ekan do'stlar, gap yo'q. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari. Balonlari bez kamerni. Ya'ni? Ya'ni miyaxki balon urilgan. Ya'ni miyaxki balon, yumshoq balondan. Xo'p, do'stlar, yana bir yangilikdan bittasiki, buning narxi qancha? Bu 68 ming dollar. 68 ming dollar. Tushunarli. Bazada ham bormi bu avtomashinalar? Bu mashinamizdan 12 ta kirgan, tamojada turibdi. Aha. Qanchada keladi bu? U tayyor turibdi. Uni to'lovini qilib bemalol olib ketishlar mumkin. Misol, bugun to'lov qilsak, ertaga olib ketishimiz mumkinmi? Tushunarli. Tushunarli. Mana do'stlar, tayyor ustida bo'lib oldik. Aha. Xo'p, ustida bo'lib oldik do'stlar. Ya'ni ushbu avtomashinamiz sotilibdi do'stlar. Ya'ni mana klientga topshirishyapti. Hozir to'g'rirog'ini aytsam, assalomu alaykum. Qachonayapsizlarmi aka? Qulluq bo'lsinmi aka? Rahmat. Hammaga bo'lsin. Qayerdan olyapsiz hozir? Shu firmadan olyapman, avtosalondan. Ya'ni China Motors avtosalonidan olinyapti. To'g'risi ekan. Mhm. Necha kundan oldingiz aka?
20 gün, 15 gün şu atrafı çıkıp gelir eken. 15 gün, 20 gün atrafı da. Şu spravkanı kursatsak bile de mi? Ne olsa. Abdurazak. Dostlar, çaykibanlı iş kozları gene bir yengili değiştim dostlar. Şu bu hafta makineden cüdeyem koplap geldi. Yani 65'ti. Hafta furgonları iki mosle giyem, yetip giyem. Aha. Tam orijin skladımızda tırttı. 65 dona kırıp geldi. 65 dona kırıp giyem. Yani ki ülgüp basıyık alıp olamız doğalasa. Ne? Tushunardik. Aloqa geç qorasla, xudo xolasa uzdrayftan dizalayin dostlar. Yo'lida qilib skitga qilib berishadi degan umiddaman dostlar. Aka. Ha, skitga qilib beramiz aka. Xudo xolasa. Sog' bo'linglar dostlar.